assalomu alaykum aka lobalar, ko'rib turibsizlar, qonuniy joyda qonuniy avtobuslardan kim Toshkentdan Krasnodarga, Rostov, Nadanoga kelmoqchi yoki ketmoqchi bo'lsangiz, ekranga ishonchli raqamlarni qoldiring. Reyslarimiz haftada 2 kun, seshanba va juma kuni. Qonuniy reyslar uchun bemalol qo'ng'iroq va batafsil ma'lumot olish mumkin. Ko'rib turibsizlar, avtobuslarni davlat tomonidan qo'yilgan davlat joylaridan bemalol qo'ng'iroq va batafsil ma'lumot olish mumkin. Video davomida ketish jarayonlar, pasat jarayonlar. Ichki sharoitlarni ko'rsatib o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Turistlar avtobusning ichida kanzanellarni yoqib qo'yilgan. Har bir o'rinda telefonlar zaryad qildirish uchun moslamalar bor. Kim shunga qonuniy avtobuslarni ketmoqchi bo'lsa, ekranga eng shoshilinch raqamdan qoldiring. Krasnodarga qo'yilgan reysli avtobus yo'lga chiqib ketmoqda. Kim shunday qonuniy davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslar Toshkentdan biroq Krasnodarga kelmoqchi yoki ketmoqchi bo'lsangiz, ekranda eng ishonchli raqamlar qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Reyslarimiz haftada 2 kun, seshanba va juma kunlari.